Bugun men juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. 2026 yilda pensiyalar sezilarli o'sishi, minimal pensiya miqdori, pensiya islohoti va Logos 6 million degan gaplar aslida nimani anglatadi? Bu ma'lumot har bir oilaga tegishli. Hozir pensiya olayotgan ota-onamizga ham, hali ishlayotganlarga ham, norasmiy ishlayotganlarga ham, chet elda mehnat qilayotganlarga ham aloqador. Chunki pensiya masalasida bugun tushunmagan xato ertaga millionlab so'm yo'qotishga olib kelishi mumkin. Men bu videoda shunchaki pensiya oshadi deb aytib qo'ymayman. Men sizga qanday tartib bo'lishi mumkinligini, kimlar ko'proq yutishini, kimlar xavf ostida qolishini, qanday hujjatlarni hozirdan tekshirish kerakligini va pensiya islohoti oddiy odam hayotiga qanday ta'sir qilib batafsil tushuntiraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki eng muhim amaliy qadamlarni oxirida aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday ma'lumotni vaqtida bilgan odam o'z haqqini talab qila oladi. Avval pensiya tizimi qanday ishlagani oddiy tilda tushuntiraman. Pensiya miqdori asosan 3 ta narsaga bog'liq bo'lgan: ish staji, rasmiy ish haqi va pensiya jamg'armasiga to'langan badallar yoki soliqlar. Ya'ni odam qancha yil rasmiy ishlagan bo'lsa, ish haqi qancha yuqori ko'rsatilgan bo'lsa, pensiyasi ham shunga qarab hisoblangan. Lekin amalda ko'pchilikda katta muammo bor. Odam 30 yil ishlagan, lekin hujjatda 12 yil ko'rinadi. Yoki ish haqi real hayotda 5 million bo'lgan, lekin rasmiy hujjatda 1 million ko'rsatilgan. Natijada pensiya hisoblanganda odam o'zini aldangandek his qiladi. Yana bir katta muammo shuki, ko'p fuqarolar norasmiy ishlagan. Masalan, bozorda savdo qilgan, ustachilik qilgan, qurilishda ishlagan, uyda tikuvchilik qilgan, haydovchilik qilgan, dehqonchilikdan daromad topgan, lekin rasmiy daromad sifatida qayd etilmagan. Bunday odamlar pensiya yoshiga yetganda men butun umr ishladim-ku deydi. Ha, ishlagan, lekin pensiya tizimi hujjatga qaraydi. Pensiya tizimi ko'z bilan ko'rgan mehnatni emas, hujjatda tasdiqlangan mehnatni hisoblaydi. Mana shu joyda eng katta adolatsizlik hissi paydo bo'ladi. Endi 2026 yil atrofida kutilayotgan pensiya islohoti haqida gapirganda asosiy e'tibor ikki narsaga qaratilmoqda. Birinchisi, minimal pensiya va kam ta'minlangan pensionerlar daromadini sezilarli oshirish. Ikkinchisi, pensiya tizimini yanada aniq, shaffof va badalga bog'liq qilish. Minimal 6 million degan ibor odamlar orasida turlicha talqin qilinyapti. Ba'zilar buni hammaning pensiyasi 6 millionga oshadi deb tushunyapti. Men ekspert sifatida bu yerda juda ehtiyot bo'lish kerakligini aytaman. Har qanday raqam rasmiy qaror, qonun yoki farmon bilan tasdiqlanmaguncha uni aniq va kafolatlangan deb qabul qilib bo'lmaydi. Lekin bunday muhokamalar nimani ko'rsatadi? Davlat pensiya tizimida katta o'zgarishlar qilishga majbur, chunki narxlar oshyapti, aholining keksayish sur'ati ortyapti. Rasmiy ishlovchilar soni yetarli emas, pensionerlar soni esa ko'paymoqda. Asosiy qism men nimalarni bilish kerak, kim xavotir olish kerak, kim unchalik xavotirlanmasa ham bo'ladi, birinchi bilish kerak bo'lgan narsa. Pensiya oshishi hammaga bir xil ta'sir qilmasligi mumkin. Odatda pensiya indeksatsiyasi bo'lsa, ya'ni pensiyalar foiz hisobida oshirilsa, kimning pensiyasi katta bo'lsa, u ko'proq qo'shimcha oladi. Masalan, bir odam 1 million 200 ming so'm pensiya olayotgan bo'lsa va pensiya 25% ga oshsa, u bitta ming so'm qo'shimcha oladi. Ikkinchi odam 3 million so'm pensiya olayotgan bo'lsa, 25% oshish unga 1 ming so'm qo'shimcha beradi. Foiz bir xil, lekin natija boshqa. Shuning uchun minimal pensiya yoki eng kam pensiya miqdorini alohida ko'tarish muhim. Chunki eng og'ir ahvolda turganlar aynan past pensiya oladiganlar. Agar 2026 yilda minimal pensiya bo'yicha sezilarli oshirish bo'lsa, bundan birinchi navbatda kam pensiya oluvchilar yutadi. Masalan, hozirgi shartli misolda bir buyimiz 900 ming so'm pensiya olayotgan bo'lsin. Uning dorisi oyiga 305 ming, kommunal to'lovi 25 ming, oziq-ovqatga kamida 700-800 ming kerak. Bu pul yetmaydi. Agar minimal kafolatlangan miqdor oshirilsa, bu buvining real hayotidagi farq juda katta bo'ladi. U dorini qarzga olmasligi, bolalardan pul so'rashga majbur bo'lmasligi, qish oyida gaz yoki elektr to'lovidan qo'rqmasligi mumkin. Demak, minimal pensiyani oshirish faqat iqtisodiy masala emas, bu ijtimoiy himoya masalasi. Ikkinchi toifa, uzoq stajga ega, lekin maoshi past ko'rsatilgan odamlar. Masalan, aka 35 yil zavodda ishlagan, lekin arxivda ayrim yillar yo'q, ayrim yillarda maosh eng kam ish haqi atrofida ko'rsatilgan. Natijada pensiyasi kutilganidan ancha past chiqqan.
Bunday odamlar islohotdan nimalarni kutishi mumkin? Agar pensiya hisoblashda stajga nisbatan adolatliroq yondashuv kuchaysa, ular foyda ko'rishi mumkin. Lekin yana qaytaraman. Asosiy masala hujjat. Staj isbotlanmasa, tizim uni hisobga olmaydi. Shuning uchun 2026 yilni kutib o'tirmasdan, bugundan mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotlari, buyruqlar, ishga qabul qilingan va ishdan bo'shatilgan davrlar bo'yicha ma'lumotlarni tartibga keltirish kerak. Uchinchi toifa norasmiy ishlayotganlar, mana bular eng ko'p xavotir olishi kerak. Bugun o'ttim yoshli yoki go'rtim yoshli odam pensiyaga hali vaqt bor deb o'ylaydi. Lekin 20 yil juda tez o'tadi. Agar siz hozir rasmiy ishlamasangiz, daromadingiz ko'rsatilmasa, ijtimoiy to'lovlar to'lanmasa, kelajakda pensiyangiz minimal darajada qolib ketishi mumkin. Masalan, bir usta oyiga 8 million so'm topadi, lekin hammasi naqd, hech qayerda qayd etilmagan. Ikkinchi odam esa oyiga 4 million so'm rasmiy ish haqi oladi. Bugun birinchi odam ko'proq pul topayotgandek. Lekin pensiya yoshiga yetganda ikkinchi odamning staji badali, daromadi hujjatda bor bo'ladi. Birinchi odam esa men ham ishlaganman deb isbotlashga qiynaladi. Islohotlar ko'chaygan sari tizim rasmiylikni ko'proq talab qiladi. 4-toifa chet elda ishlayotgan fuqarolar. Ko'pchilik Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, Koreya yoki boshqa davlatlarda ishlaydi. Bu yerda muhim savol. Chet eldagi ish staji O'zbekistonda pensiyaga o'tadimi? Bu masala davlatlarning kelishuvlarga, rasmiy mehnat shartnomasiga, to'lovlar qayerga qilinganiga bog'liq. Agar odam chet elda rasmiy ishlagan bo'lsa, ayrim holatlarda stajni tasdiqlash imkoniyati bo'lishi mumkin. Lekin norasmiy ishlagan bo'lsa yana muammo. Shuning uchun chet elda ishlayotganlar ish shartnomasi, maosh varaqasi, soliq to'lovlari, ish beruvchi ma'lumotnomasi, migratsiya hujjatlarini saqlash kerak. Har bir qog'oz keyinchalik saqlash kerak. 5-toifa ayollar, ayniqsa bola parvarish sabab ish stajida uzilish bo'lganlar. Ko'p ayollar 3-4 farzandni katta qilgan, uy ishlarini qilgan, oilani ushlab turgan, lekin mehnat daftarchasida staj kam. Pensiya tizimida bola parvarishi davrlari bo'yicha ayrim imtiyozlar bo'lishi mumkin, lekin hammasi aniq hujjat bilan tasdiqlanishi kerak. Tug'ilganlik guvohnomalari, ish joyidan ta'til buyruqlari, mehnat daftarchasi yozuvlari, nikoh yoki familiya o'zgargan bo'lsa, bu haqdagi hujjatlar juda muhim. Ayollar pensiya yoshiga yaqinlashganda emas, oldindan hujjatlarni tekshirish kerak. Keling, aniq hayotiy misollar bilan ko'rib chiqaman. Birinchi misol 62 yoshli ota 27 yil rasmiy ishlagan, lekin 1990 yillardagi 6 yillik staji arxivdan topilmayapti. Pensiya hisoblanganda faqat 20 yil chiqdi. Natijada pensiya past. Bunday vaziyatda odam nima qilish kerak? Avval ishlagan korxona mavjudmi, yo'qmi aniqlaydi. Agar korxona yopilgan bo'lsa, uning hujjatlari qaysi arxivga topshirilganini biladi. Tuman yoki shahar arxiviga. Sobiq tashkilotning huquqiy vorisiga, soliq organlari ma'lumotlariga murojaat qiladi. Ba'zan sud orqali stajni tasdiqlashga to'g'ri keladi. Guvohlar ko'rsatmasi ham ayrim holatlarda yordam berishi mumkin, lekin bu oson yo'l emas. Shuning uchun hujjatlarni oldindan yig'ish eng to'g'ri yo'l. Ikkinchi misol. 25 yoshli ayol tikuvchilik qilib kelgan. Buyurtma olgan, daromad bo'lgan, lekin yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tmagan. Ijtimoiy soliq to'lamagan. U 2026 yilda pensiya islohoti bo'ladi. Hammaga katta pensiya beriladi deb kutsa xato qiladi. Minimal kafolat bo'lishi mumkin, lekin yuqori pensiya olish uchun rasmiy staj va to'lovlar kerak. U hozirdan o'zini rasmiylashtirsa, ijtimoiy to'lovlarni yo'lga qo'ysa, keyingi yillar hech bo'lmaganda staj sifatida hisoblanishi mumkin. Kech bo'lsa ham boshlash foydali. Uchinchi misol, girtim yoshli haydovchi taksida ishlaydi. Telefon ilovasi orqali daromad topadi, lekin rasmiy maqomi aniq. Agar u bugun oyiga 6-7 million topsa ham, kelajakdagi pensiyasi uchun hech narsa yig'ilmayotgan bo'lishi mumkin. U o'z faoliyatini qonuniy shaklga keltirishi, soliq rejimini tanlashi, ijtimoiy to'lovlar bo'yicha maslahat olishi kerak. Chunki pensiya islohoti shaffoflashgan sari daromad bor, lekin tizimda yo'q degan holat odamning o'ziga zarar bo'ladi. Endi eng muhim nozik tomonlarga o'tamiz. Birinchi nozik nuqta, pensiya o'sishi narxlar o'sishi bilan birga ketishi mumkin. Agar pensiya 20% oshsa, lekin oziq, ovqat, dori-darmon, kommunal xizmatlar ham qimmatlashsa, odam qo'lida real farqni kamroq sezadi. Shuning uchun pensiya oshdi deganda faqat raqamga emas, xarid qobiliyatiga qarash kerak. Masalan, pensiya 1 milliondan 1 million 300 mingga oshdi, lekin dori narxi 200 mingga. Oziq ovqat bidesi mingga qimmatlashsa,
real foyda kamayadi. Islohotning haqiqiy natijasi odamning bozordagi savodida ko'rinadi. Ikkinchi nozik nuqta. Minimal pensiya oshsa, hammaning pensiyasi bir xil miqdorga oshadi degani emas. Ba'zilar minimal darajaga yetkaziladi, ba'zilar foiz asosida oshiriladi, ba'zilar qo'shimcha ustama oladi. Ayrim toifalar alohida imtiyozga ega bo'lishi mumkin. Masalan, nogironligi bo'lgan shaxslar, boquvchisini yo'qotgan oilalar, urush yoki mehnat faxriylari. Zararli ish sharoitida ishlaganlar uchun alohida tartiblar bo'lishi ehtimoli bor. Har bir toifa o'z huquqini alohida tekshirishi kerak. Uchinchi nozik nuqta, staj bor degan gap bilan staj tan olinadi degan gap bir xil emas. Odamning uyida eski mehnat daftarchasi bo'lishi mumkin, lekin unda muhr noaniq, sana xato, familiya boshqacha yozilgan, korxona nomi o'zgargan, buyruq raqami yo'q bo'lishi mumkin. Pensiya tayinlashda shunday mayda ko'ringan xatolar katta muammoga aylanadi. Masalan, pasportda Karimova yozilgan, eski hujjatda Karimova M yoki Karimova muhabbat o'rniga M Karimova deb noto'g'ri yozilgan bo'lsa, tasdiqlash talab qilinishi mumkin. Familiya nikohdan keyin o'zgargan bo'lsa, nikoh guvohnomasi shart bo'ladi. 4-nozik nuqta, arxivlar bilan ishlash vaqt oladi. Ko'pchilik pensiya yoshiga yetganda hujjat yig'ishni boshlaydi. Keyin arxiv javobi 15 kun, 30 kun, ba'zan unda ham ko'proq vaqt oladi. Bir arxiv boshqasiga yuboradi, eski tashkilot topilmaydi, hujjatlar to'liq emas. Natijada pensiya tayinlash kechikadi yoki kam hisoblanadi. Men har doim aytaman, pensiyaga 5 yil qolgan odam hujjatlarini bugun tekshirish kerak. Hatto 10 yil qolgan bo'lsa ham baribir erta emas. 5-nozik nuqta, rasmiy ish haqi past ko'rsatilishi kelajakda pensiyani kamaytiradi. Ayrim ish beruvchilar xodimga maoshning bir qismini kartaga, bir qismini naqd beraman deydi. Bugun xodim rozi bo'ladi, chunki qo'liga pul kelyapti. Lekin pensiya hisobida faqat rasmiy qism ko'rinadi. Masalan, siz real 7 million olasiz, lekin hujjatda 2 million yozilgan. Pensiya tizimi 7 millionni emas, 2 millionni ko'radi. Bu esa kelajakda sizga zarar. Shuning uchun har bir ishlayotgan odam mehnat shartnomasi va rasmiy maoshini tekshirishi kerak. 6-nozik nuqta, pensiya islohoti yosh chegarasiga ta'sir qilishi mumkinmi degan savol. Ko'p odamlar pensiya yoshi oshadimi deb xavotir qiladi. Men bu masalada vahima qilmaslikni, lekin rasmiy xabarlarni kuzatishni maslahat beraman. Dunyo tajribasida aholining keksayishi sabab ko'plab davlatlar pensiya yoshini qayta ko'rib chiqadi. Lekin har bir mamlakatda bu siyosiy va ijtimoiy jihatdan juda sezgir masala. Agar bunday o'zgarish muhokama qilinsa, odatda birdaniga emas, bosqichma-bosqich qilinadi. Shunga qaramay, odamlar o'z rejasini faqat falon yoshda pensiyaga chiqaman degan bitta taxminga qurmasligi kerak. 7-nozik nuqta, imtiyozli pensiya va erta pensiya masalalari. Zararli ishlab chiqarish, og'ir mehnat, ayrim kasblar. Nogironlik, bo'g'uvchisini yo'qotish kabi holatlarda umumiy tartibdan farqli qoidalar bo'lishi mumkin. Lekin bu imtiyozlar ham hujjat talab qiladi. Masalan, odam konchilikda ishlagan bo'lsa, faqat men kondaman degani yetmaydi. Lavozim, ish sharoiti, buyruqlar, attestatsiya, ish joyi ma'lumotnomalari kerak bo'lishi mumkin. Shuning uchun maxsus sharoitda ishlaganlar oddiy mehnat daftarchasi bilan cheklanmasligi kerak. Birinchi qadam. Mehnat daftarchangizni tekshiring. Unda barcha ish joylari yozilganmi, kirgan va chiqqan sanalar to'g'rimi, muhrlar o'qiladimi, korxona nomlari aniqmi, buyruq raqamlari bormi? Agar elektron mehnat daftarchasi yuritilayotgan bo'lsa, elektron bazadagi ma'lumotlar qog'oz hujjatlar bilan mos keladimi? Shuni ko'ring. Farq bo'lsa hozirdan tuzattiring. Ikkinchi qadam, ish stajingizni taxminan hisoblab chiqing. Qaysi yillarda rasmiy ishlagansiz? Qaysi yillarda uzilish bo'lgan? Qaysi davr harbiy xizmat, bola parvarishi, o'qish yoki boshqa asos bilan hisoblanishi mumkin? Shuni alohida yozib chiqing. Oddiy daftar oching, yilma-yil yozing. Masalan, 1992 zavod, 1992-1995 qurilish tashkiloti, 1995-1998 bola parvarishi, 1990-2010 maktab, 2011-2020 xususiy korxona. Shunda qayerda bo'shliq borligi darhol ko'rinadi. 3-qadam, arxiv hujjatlarini oldindan so'rang. Agar eski ish joyingiz yopilgan bo'lsa, tuman yoki shahar arxiviga murojaat qiling. Arizada to'liq ism, familiyangiz, tug'ilgan yilingiz, ishlagan tashkilot nomi, lavozimingiz, taxminiy ishlagan yillaringizni yozing. Agar familiyangiz o'zgargan bo'lsa, eski va yangi familiyani ham ko'rsating. Arxivdan ishga qabul qilinganlik, ishdan bo'shatilganlik, ish haqi va lavozim bo'yicha ma'lumotnoma so'rang.
To'rtinchi qadam. Rasmiy ish haqingizni tekshiring. Ish beruvchidan mehnat shartnomangiz nusxasini, maoshingiz qanchaga rasmiylashtirilganini, soliq va ijtimoiy to'lovlar to'lanayotganini aniqlang. Hamma narsa joyida degan og'zaki gapga ishonmang. Hujjat ko'ring. Agar ish beruvchi rasmiylashtirishdan qo'rqsa, kelajakda zarar sizga bo'ladi. 5-qadam, norasmiy ishlayotgan bo'lsangiz qonuniy maqom oling. Yakka tartibdagi tadbirkorlik o'zini o'zi band qilish. Patent yoki boshqa mos tartiblar bo'yicha soliq organlari yoki may.okuf o'z orqali ma'lumot oling. Men bu yerda hammaga bitta shaxs mos deya olmayman, chunki kasb, daromad va faoliyat turi boshqacha. Lekin asosiy tamoyil bitta. Daromadingiz tizimda ko'rinsin, to'lovlaringiz qayd etilsin. 6-qadam, ayollar va familiyasi o'zgarganlar hujjat zanjirini tayyorlasin. Tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh guvohnomasi, ajrim bo'lgan bo'lsa ajrim hujjati. Familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjatlar bir joyda tursin. Pensiya tayinlashda bu hujjatdagi odam bilan pasportdagi odam bir shaxs ekanini isbotlash kerak bo'lishi mumkin. 7-qadam. Chet elda ishlaganlar hujjatlarni tarjima va tasdiq masalasi bilan oldindan tartibga keltirsin. Ish shartnomasi, ish beruvchi ma'lumotnomasi, soliq to'lovlari, ruxsatnomalar, sug'urta raqamlari, bank orqali olingan maosh ma'lumotlari saqlansin. Agar hujjat chet tilida bo'lsa, keyinchalik notarial tarjima kerak bo'lishi mumkin. 8-qadam, pensiya jamg'armasi yoki vakolatli organlarga murojaat qilishdan qo'rqmang. Savolni aniq yozing. Masalan, mening 1934-1938 yillardagi ish stajim pensiya hisobiga kiradimi? Bola parvarishi davrim qanday hisoblanadi? Chet eldagi rasmiy ish stajimni tasdiqlash uchun qanday hujjat kerak? Og'zaki gap bilan cheklanmasdan imkon bo'lsa yozma javob oling. Yozma javob keyinchalik sizga dalil bo'ladi. 9-qadam, pensiya hisob kitobini tushunishga harakat qiling. Sizga tayinlangan pensiya miqdori chiqsa, shuncha ekan deb qo'l qo'ymang. Qaysi staj hisoblandi? Qaysi ish haqi olindi? Qaysi davr chiqarib tashlandi? Ustamalar bormi? Minimal miqdorga yetkazildimi? Shularni so'rang, xatolik bo'lishi mumkin. Tizimda ham, arxivda ham, hujjatda ham xato uchraydi. O'z huquqini bilgan odam kam pensiyaga rozi bo'lib ketmaydi. 10-qadam, rasmiy manbalarni kuzating. Pensiya bo'yicha yangilik chiqqanda ijtimoiy tarmoqlardagi shov-shuvli sarlavhaga emas. Rasmiy farmon, qaror, qonun matniga qarang. Hammaga 6 million beriladi. Ertadan pensiya 2 barobar, arza topshirmagan pul olmaydi. Kabi gaplar ko'pincha odamlarni chalg'itadi. Rasmiy tasdiq bo'lmasa, ehtiyot bo'ling. Lekin yangiliklarni kuzatmaslik ham noto'g'ri. Chunki ayrim imtiyozlar vaqtida ariza berishni talab qilishi mumkin. Bugungi mavzudan asosiy xulosa shuki, 2026 yilda pensiya tizimida sezilarli o'zgarishlar bo'lishi ehtimoli juda muhim masala, lekin har bir odam o'z pensiyasini faqat umumiy oshirishga bog'lab qo'ymasligi kerak. Minimal pensiya oshishi kam ta'minlangan pensionerlar uchun katta yordam bo'lishi mumkin. Lekin yuqori va adolatli pensiya olish uchun rasmiy staj, rasmiy ish haqi, to'langan badallar va to'g'ri hujjatlar hal qiluvchi ahamiyatga ega. Men sizga ekspert sifatida eng muhim maslahatni beraman. Pensiya hujjatlarini pensiya yoshiga yetganda emas, hozirdan tekshiring. Mehnat daftarchangizni ko'ring, arxiv ma'lumotlarini yig'ing, rasmiy maoshingizni talab qiling. Norasmiy ishlayotgan bo'lsangiz, qonuniy yo'lga o'ting. Har bir yil, har bir hujjat, har bir to'lov kelajakda sizning oylik pensiyangizga ta'sir qiladi. Agar siz yoki yaqinlaringiz hozir pensiya olayotgan bo'lsa, ularning pensiyasi qanday hisoblanganini qayta tekshirtirish ham foydali bo'lishi mumkin. Agar siz hali ishlayotgan bo'lsangiz, bugungi rasmiy ish haqingiz ertangi pensiyangizning poydevori ekanini unutmang. Sizning fikringiz qanday? Minimal pensiya qancha bo'lishi kerak deb o'ylaysiz? 2026 yilgi pensiya islohotidan eng avvalo kimlar foyda ko'rish kerak? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Video foydali bo'lgan bo'lsa like bosing, yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Chunki pensiya masalasida vaqtda olingan ma'lumot ko'pincha real pul va real huquq degani.